Funduz Ameke'nin kısaları filmini namayiş etedi. Ama gecem bugün yenge kız oku birazsız ha? Bittesi de ettiyiz. Yana bitti ayeti birin. Ha, haligi, çikollerinin yok doyu hakkı dergisi var o. Uşanı sana ha? Rejissörler Pascal Muro, Jean Cubo, Greg Bayin. Kuduz Ameke, ayıklarını getirgen kısa bari diye uşa hakkı yana ayeti birin. Yok, niye koklamayım ben? Ne gündü senge yok muydun ha? Yok yok kadı. Lekin onu eşitkenimizde. Ondan kura yenge yerde eşitkenimiz yakşı kop. Unda men sizlarga Anies degan qo'zi haqida so'zlab beraman. U ertak aytishni juda yaxshi ko'rar ekan. Uni ikkita ukasi ham bor ekan. Menga o'xshagan ekan. Qo'zichoqlar egizak bo'lib ularning oti Milmal va Malmil ekan. Anies kattagina bo'lib qopti. Ukalari kichkina bo'lgani uchun doim ular bilan ovora bo'lar ekan. Ularni junli, paxtali ustibosh bilan kiyintirar ekan. Allalar ekan. Erkalar ekan. O'ynatar ekan. Xullas oyisini ishini yengillashtirar ekan. Keyin Milmal bilan Malmil ulg'ayishib shunaqangi to'polonchi bo'lishibdiki, ast qo'yavering. Ilgari Anies ukalariga ertak aytib berganida ular og'izlarini ochganicha qimir etmay tinglashar ekan. Endi bo'lsa, bularni ilgari aytgansan, u ertaklar bizga yod bo'lib ketgan deb opasini gapiga quloq solmay qo'yishibdi. Aniesda yangi ertaklar qomabdi. Anies uyda o'zining alohida xonasi bo'lishini juda orzu qilar ekan. Buni uning oyisi Solixxon sezib qopdi va otasi Qo'chqarvoy bilan gaplashmoqchi bo'pti. Qizimiz katta bo'lib qoldi, unga alohida xona kerak. Uyimiz bo'lsa tor. Men bu haqda o'ylagandim. Menimcha chordoqda shinamgina xona qilsa bo'ladi. Qo'chqarvoy chordoqqa chiqib, uni hamma tomonlarini o'lchay boshlabdi. U bunaqa ishlarga usta ekan. Zarur taxtani aralatgani duradgor oldiga boribdi. Rahmat. Yaxshi boring. U do'kondan mix, arra, bolg'acha, yelim, aboy qog'oz, bo'yoq va cho'tka sotib oldi. Buyursin. U puxta reja tuzib olib, ishga kirishibdi. Kun bo'yi taxta randalabdi, mix qoqibdi, qog'oz yelimlabdi, pol bo'yabdi. Hamma yoni tozalabdi. Ertasi kuni yana ishni davom ettiribdi. Ikki hafta deganda chordoqni bir xonaga aylantiribdi. Devorlari pushtirang, hamma yoqdan bo'yoq hidi kelarmish. Voy, biram yaxshi bo'pti. Tuynuklardan esa quyosh nuri, oy shulasi tusharmish. Xonaga kravat va javonni ham olib chiqishibdi. Endi u hamma buyumlari va kiyimlarini shu javonda saqlashi mumkin ekan. O'z xonasi bo'lgani qanday yaxshi. Anies eshikka bezovutda qilmang degan belgi osib qo'yibdi. Bu egizaklar uchun ekan. Ammo kechqurun Milmal bilan Malmil eshikni taqillatishibdi. Anies eshikni ochib, ukalarini bag'riga bosibdi. Axir ularni yaxshi ko'rardi-da. Uning uchun dunyoda qo'zichoqlardan shirin narsa yo'q ekanda. Yetta, ketdi, yetta, ketdi.
yangisini bilmayman. Yangi ertak aytib berarmikan? Afsuski yo'q. Nega? Nega endi aytmaydi? Negaki Aniyesi ukalariga aytadigan boshqa ertak qolmagan. Essizgina. Aniyes o'zi ichidan to'qsa bo'lardi-ku. Bu osamas. Aniyesga keyin nima bo'ldi? U ukalarini ovutishni boshqa ilojini topdi, lekin bu haqda keyingi safar aytib beraman. İltimos, hozir aytib bering. Davomini hozir eshitgimiz kelyapti. Voy, muncha besabrsizlar, ha? Ertagingiz juda qayg'uli ekan-da. Nahotki bechora Milmal bilan Malmil ertak eshitmay uxlashsa. Hammanglar tinchlaninglar, hammasi yaxshi bo'ladi, mana ko'rasizlar. Aniyes va oq charloq Zeboxon. O'sha kuni Milmal bilan Vanbil opalardan ertak eshitmay o'rinlariga yotishibdi. Chunki Aniyes yangi ertak bilmas ekan-da. Ertasi kuni eshik taqillaganday bo'pti. Aniyes ukalarim ertak eshitgani kelishdi deb o'ylab xijolat bo'pti. Lekin qarasa, eshikda hech kim yo'qmish. Keyin bilsa, tuynuk oynasi taqillayotgan ekan. Aniyes bir qarashdayoq oq charloq Zeboxonni tanibdi. Kush bu oilaning qadrdon do'sti ekan. Aniyes uni ichkariga kiritdi. Zeboxon bilan birga xonaga yengil shaboda, dengiz nafasi, g'aroyib sarguzashtlar esib kiritdi. O'rgilay sendan Zeboxon, kelgani yaxshi bo'ldi. Nima yangiliklar bor? Oq charloq dengizda va uning atrofida bo'layotgan hamma voqealardan xabardor ekan. Buni ustiga u juda ham pichirtoq, ezma ekan. U Aniyesga bebaho marvaridini ichiga yashirgan qo'rqoq chig'anoq haqida gapiribdi. Keyin faqat to'lin oy kechasida paydo bo'ladigan suv parisi haqida hikoya qilib beribdi. Aniyes bularni eshitib, hammasini eslab qopdi. Zeboxon Aniyesni oldiga tez-tez kelib turar ekan. Aniyes undan qo'zichoqlar o'g'risi yaramas tulki Metro Fox haqida so'rabdi. U sovliqni olib qochgandan beri ko'rinmay qoldi, debdi Zeboxon. Ehtimol uyi qulaganida ichida qolib o'lgandir. Yo dengizga cho'kib ketgandir. Yo bo'lmasa tavbasi etani biron yerda yotgandir. Kuchi ischqonga yetdimi? Zeboxon hikoya qilaveribdi. Aniyes ham Milmal bilan Malmilga yangi voqealarni so'zlab beraveribdi. Qo'zichoqlar ertaklarni jon quloqlari bilan tinglashibdi. Aniyes haftaning har bir kuniga bittadan yangi ertak hozirlab qo'yibdi. Dushanba kuni chiqanoq haqida so'zlabdi. Seshanbada vafodor it Bruno haqida. Chorshanba kuni esa oydin kechada paydo bo'ladigan suv parisi haqida. Payshanba kuni jajji sichqonning boshidan kechirganlari haqida. Yugur, yugur, yugur tezroq. Juma kuni qo'noq nikoh to'yi haqida. Shanba kuni bo'lsa, Afrikani topmoqchi bo'lgan laylaklari haqida. Va nihoyat yakshanba kuni Dastorgul sigir bilan Tannozoy tovuq haqida hikoya qilibdi. Yangi ertaklarni qayoqdan olganini qo'zichoqlar Aniyesdan so'rashibdi. Bu sir. Ertaklar shamol qanotlarida dengizlar va dalalar, dashtlar osha uchib kelishadi.
ularning uyga qanday kirganini hech kim sezmaydi. Ertaklar qo'zichoqlarning yo bo'lmasa boshqa kichkina jonivorlarning qulog'iga g'ujanak bo'lib kirib olishadi. Keyin qanday kirishgan bo'lsa, shunday sezdirmasdan chiqib ketib, boshqa uylarga uchib borishadi. Anias mana shunday qilib, xo'sh, keyin nima bo'pti? Har kuni ukalariga yangi ertak aytishni o'rganibdi. Siz kitobdan o'qiysiz-ku? Ya, ben to'g'ri, kitoblarda ham turli voqealar yozilgan, lekin Oqcharloq Zeboxon kitob o'qishni bilmasa ham, juda ko'p narsani biladi. O'sha moldan eshitganmi? Bo'lishi mumkin. Butun dunyoda bolalarga ertak aytishadi. Siz o'sha Oqcharloqni ko'rganmisiz? Siz unga qancha ertak aytgansiz? U bolalariga ham ertak aytib beradimi? Bilmayman. Men hamma narsani bila olmayman-ku. Yuringlar, yaxshi ko'ramiz. Bo'pti, ketdik. Yuringlar, tezroq.